Yakshanba dam olish kunlarini mazmunli va harakatda o'tkazishga chog'langan sportsevar oilalar bugun yana bizning ko'rsatuvimizda jam bo'ldilar. Assalomu alaykum, Sport telekanalida sportchilar oilasi ko'rsatuvi va biz bugungi bahslarimizni Yangi yo'l shahar bolalar va o'smirlar sport maktabidan olib boramiz. Odatimizga ko'ra esa bugungi ishtirokchilarimiz bilan birma-bir tanishib olsak, marhamat. Birinchi oila vakillari Yangi yo'l shahar Fayzobod mahallasidan Abdullayevlar oilasi. Dadalari Fazliddin Abdullayev, onalari Muhabbat Abdullayeva, farzandlari Asadbek va Asilzodalardir. Ular bahslar davomida oilalari nomini baralla jarang sochishini istabmi, jamoalarini Abdullayevlar deb atadilar. Assalomu alaykum, omad tilayman. Qisqacha bo'lsa-da, o'z jamoangiz haqida gapirib bersangiz, tayyorgarligingiz qanday bo'ldi? Tayyorgarligimiz juda yaxshi. Jamoamiz nomi Abdullayevlar. Navaralarimiz olib kelganmiz. Endi sizlar kelgunlarga qancha tayyorgarlik ko'rdik, endi kuchlilar yutsin. Demak, o'zingiz ham yutishga astoydil bel bog'lagansiz. Xuddi shunday. Bu jonlar ham agar gapirsalar, sportsevar oilalar safida, demak, siz ham bugun jamoamizda ishtirok etyapsiz. Qanaqa oiladagi muhit, sportga bo'lgan munosabat qanaqa? Assalomu alaykum. Avvalambor bizani Abdullayevlar oilamiz. Oilamizda juda ham sportga qiziqamiz. Mana nevaralarimiz kickboxing, gimnastika bilan shug'ullanishadi. O'zimiz ham mana xo'jayinimlar bilan shaxmat, shashkalar, mana yugurishlar, shu kelib turamiz basketbollarga. Oilamiz bilan sportga juda qiziqamiz. Omad tilaymiz bo'lmasa Abdullayevlar jamoasiga. Yangi yo'l shahar Turkiston mahallasidan Abduhakimova hamda Haydar va Zuhrolar farzandlari Charos va Bonular bilan Turkiston jamoasi sharafini himoya qilishadi. Jamoamizning nomi Turkiston. Qizlari va singlimizga kelganmiz. Qaysi sport turiga ko'proq qiziqasiz, shug'ullanasiz? Asosan voleybol, qizlarim gimnastika, badiiy gimnastika. Biz sizni bugungi ishtirokingiz bilan tabriklaymiz va omad tilab qolamiz. Keyingi oila vakillari Yangi yo'l shahar Baxt mahallasidan Adilovlar oilasi bo'lishadi. Jamoa a'zolari Nilufar, Nasiba, Asadbek va Odina Adilovalardir. Bu jamoamiz nomi esa Baxt jamoasi bo'ldi. Bu yerda esa yorqin ranglarda yana bir jamoamiz vakillari ishtirok etishga shay turibdilar. Kayfiyatlaringiz a'lo darajada bo'lsa kerak. Kayfiyatlarimiz a'lo. Biz Adilovlar jamoasi bugungi sport musobaqasiga tayyormiz. Farzandlari mana 5-6 yildan beri sport musobaqalariga qatnashib kelishadi. Bir nechta medallar sohiblari, sohibalari. Va biz hammamiz jamoamiz kelishgan holda guruhimizga baxt deb qo'ydik. Juda ham yaxshi xursandmiz va o'ylaymizki, siz hech qanday hozirgi shartlardan qo'rqish yoki chekinishdan qolmaysiz. Xohlasa birinchi o'rni egallaymiz. Omad tilaymiz. Yangi yo'l shahar Olmos mahallasidan Namozovlar oilasi keyingi jamoa vakillari bo'lishadi. Bu oilada ota-ona emas, opa-singillar o'z farzandlari bilan ishtirok etmoqdalar. Demak, opa-singil Gulchehra va Zilola Namozovalar farzandlari Muhammadjonov Ozodbek va Jo'rabeklar bilan Olmos jamoasi sharafini himoya qiladilar. Tabriklaymiz bugungi ishtirokingiz bilan. Jamoangizni qisqacha tanishtirib o'tsak. Assalomu alaykum. Men Olmos mahallasini fuqarolardanman. Bizlar nevaralarim bilan sportga qatnashishga keldik. Xohlasa hammamiz tayyormiz. Nevaralarim bokslarga qatnashadi. Men o'zim voleybol, basketbol bo'yicha fizkulturistga biz egzamin nima qilganman. Qanday yaxshi. Demak, voleybol sportida? Hozirgacha mahallalarda voleybol, basketbolga borib turaman. Xohlasa bugun birinchi o'rinda egallamoqchimiz. Omad tilaymiz va o'ylaymanki, bugungi shartlar sizga hech narsa emas, hammasi oson kechadi. Sog'-salomat bo'ling. Qadrli teletomoshabinlar, demak, sportchilar oilasi ko'rsatuvida bilasizki, shartlarni to'g'ri va aniq baholab borishda hakamlar hay'ati a'zolari ham bizni kuzatib borishadi. Men esa hozir ularni birma-bir sizlarga tanishtirib o'taman. Yangi yo'l shahar bolalar va o'smirlar sport maktabi o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari Olga Isayeva. Shu bolalar va o'smirlar sport maktabi uslubchi yo'riqchisi Regina Kostikova. Yangi yo'l shahar bolalar va o'smirlar sport maktabida uslubchi yo'riqchisi Davron Qodirov. Xuddi shu bolalar va o'smirlar sport maktabi direktori Davron aka Zunnunov. Hamda Yangi yo'l shahar mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi rahbar o'rinbosari Murod aka Ashuraliyev.
Qadrli teletomoshabinlar, mana asosiy hakamlar hayotimiz a'zolari bilan tanishib oldik. Endi esa mana shu jo'shqin vaziyatlarni hosil qiladigan va bir-biri bilan bellashadigan oilalarimiz uchun bir-biridan qiziqarli shartlarni o'zlariga rejalab qo'ygan davramizning bosh hakamini hozir marhamat tantanali ravishda kutib olamiz. Marhamat. Demak, meni qarshimda Yangiyo'l shahar turizm va sport bo'limi boshlig'i hamda bosh hakamimiz Rustam aka Hamidullayev turibdilar. Assalomu alaykum yana bir bora. Meni o'ylashimcha kayfiyatlaringiz a'lo darajada va jamoalar ham xuddi shunday kayfiyatda bahslarga shay turibdilar, to'g'rimi? Xush kelibsizlar Yangiyo'l shahrimizga. Mana bugun Yangiyo'l shahri mahallalar o'rtasida oila jam bo'lishgan. Albatta. Shartlarimiz albatta o'ziga yarasha qiyinchiliklari ham bor. Qiyin va qiziq, a? Qiziq, qiziqarli va qiyin. Xo'sh. Haloli yutadi, g'irrom bo'lmaydi. Hamma oila a'zolarimiz, qatnashuvchi sportchilarimiz. Aha. Ko'taringki kayfiyatda. Hurmatli ishtirokchilar, mana ko'rsatib beraman. Hozir shartlarimizning birinchisi, demak, basketbol to'pini olib yurish. Fishkalar orasidan aylanib o'tamiz va oxirida halqani atrofini aylanib kelib, keyingi ishtirokchiga to'pni uzatamiz. Men ko'rsatib beraman. Sport zavqini chin ma'noda his etish uchun katta bir yangilik yaratish shart emas. O'sha siz bilgan basketbol to'pining o'zi bilan raqobatlashib, bir olam xursandchilikka ega bo'lib olasiz. Mana shu shartimiz ham an'anaviy bo'lib, to'pni sakratib, masofani aylanib kelishda jamoa vakillari o'zaro bahslarga kirishdilar. Shartni bajarishni boshlashlari bilan kameramiz obyektivlari ishtirokchilarning harakatlarini diqqat bilan kuzata boshladi. Eh, to'pni hakamlar tomon sakrab ketishi kabi holatlar ham uchrab turibdi. Bu esa shartning yanada qiziq ketishiga sabab bo'lmoqda. Demak, ushbu sinov ulardan ancha hushyorlikni talab etadi. Eng muhimi bolajonlar ota-onalardan o'rnak olib, mas'uliyat bilan to'pga yondashmoqdalar. Balki oilada sportning boshlanishi ham xuddi shu mezon bilan o'lchanar. Albatta, bu juda ham yaxshi. Qani-qani chaqqonroq va tezroq harakat qiling va albatta g'oliblar qatorida bo'lishga intilamiz. Sizni nafaqat sport zalida turib, balki millionlab teletomoshabinlarimiz televizorlari qarshisida bo'lib olqishlamoqdalar, kuzatmoqdalar. G'oliblardan bitta g'olibini aniqlashtirib olishimiz kerak bo'ladi. Tayyorlanamiz. Rustam aka, qarang, birinchi shartni o'zidayoq jamoalar birdaniga bahslarga kirishib ketishdi. Astoydil kirishdi. Bahs bo'lsa ham qiziq ham olishdi, hayajonlari ham bosildi. Shunaqa. Mana hozir birinchi shartimiz bo'yicha baxt mahalla fuqarolar yig'ini oila a'zolari faol bo'lishib,
g'olibligini qo'lga kiritishdi. Keling, hozir unda jamoalarni qancha ochko qo'lga kiritganliklarini hakamlar hay'atidan eshitsak, nima deysiz? Marhamat. Marhamat. Объявляем результаты первого тура ведения мяча с баскетбольным мячом. Бахт МФИ, первое место. Туркестон МФИ, второе место. Алмоз МФИ, третье место. И Файзабад МФИ, четвертое место. Все, первый тур закончили. İkinci şartımız boyunca ortada kelliler turibdi, rangli. Ular bilan nima mashq bajarishni o'ylab qo'ydingiz? Hozir kegliklarni bowling dumaloqcha koptokchasi bilan poylash. Shuni o'zingiz ko'rsatib bering. O'zim ko'rsatib beraman. Demak, mana shuni poylashni mo'ljallaymiz mana. Shunda dumalatamiz mana. Ketdi. Birinchisi. Demak, mana İkincisi. Qolgan kegliklarni nechta qolsa o'shanga qarab baholarni belgilab olamiz. Sezgir teletomoshabinlarimiz bugungi ishtirokchilarimizning yuzlaridagi quvonch ifodasini davomli taratayotganlarini allaqachon payqashgan bo'lsalar kerak. Aytish kerakki, zavqu shavqqa boy onlarni o'zlari uchun yaratish ularga odatiy an'anadir. Mana hozirgi shartda ham ularning har birlari o'zlarini chinakam mohir mergandek his etib, kegliklarni poylayaptilar. Tushsa omad ular tomonda, to'p kegliga tegmasa-chi, bir-bir xafa bo'lishga o'rin yo'q. Bolajonlarni aytmaysizmi? Hatto eng jajji ishtirokchilarimiz ham o'zlariga qulay sharoitda turib olib, bu jarayonda balki ilk mahoratlarini sinovdan o'tkazayotgandirlar. Vaqtlarimizda hamma-hammaga imkoniyat beriladi albatta. Axir bu sportchilar oilasi bahs-ku. Zarba kuchidan qulayotgan kegliklar sonini kuzatishda va sanashda davom etaylikchi. İkinci şartımız nihoyasiga yetdi. Baholarni hakamlar hay'atidan eshitamiz endi. Hozirgi bowling sport turidan birinchi o'rinni Baxt mahallasi egalladi. İkinci o'rinni Olmos mahallasi egalladi. Üçüncü o'rin Turkiston mahallasi. Fayzobod mahallasi 4-chi o'rinni egalladi. Rustam aka, navbatdagi shartimizda hozir biz maydonchamizda halqalarni ko'ryapmiz. Keyingi shartda qanaqa qiziqarli bahsni tayyorladingiz bizga? Mana hozirgi keyingi shartimizda halqalarni oldiga bu yugurib borib, halqalarni o'zimizdan ichimizdan o'tkazib turib, keyingi halqa, keyin fishkani atrofidan aylanib qaytamiz. Hozir jamoalarga tushunarli bo'lishi uchun ko'rsatib berasiz. Marhamat, jamoalarga salomat tilab qolamiz. Ishtirokchilar, halqalar oldiga yugurib borib, halqani olamiz. Demak, ichidan o'tib keyingisini yana keyingi halqani ichidan o'tamiz. Marrada fish atrofidan aylanib, demak, keyingiga estafetani beramiz. Shunday davom ettiriladi. Shartni bajarishda tomoshabinlarga quvnoq va zavqli onlarni ulashayotgan ishtirokchilarga hamma havas qilib turibdi. Aytish kerakki, so'nggi vaqtlarda deyarli hammamiz sport va harakatning ahamiyatini, foydasini kerakcha tushunib qoldik. Mana hordiq va dam olishni ham faol o'tkazayotgan bugungi oilalar sog'lom turmush tarziga hamda salomat bo'lishga naqadar e'tiborli bo'layotganlarini isbot etib turibdilar. Halqalarimiz esa vaqt o'tgan sari joylardan siljib bormoqda. Eh, halqalar
halkalar, ayniqsa jussasi kattaroq ishtirokchilarimiz uni sehrli tasavvur qilib bormoqdalarmi orasidan shundoqqina o'tib olaman deb chaqqongina harakat qilmoqdalar. Dadalar, dodalar, buvalar, xullaski qo'lida halqalarimiz o'z salmog'ini pog'ona-pog'ona oshirib olayotgandek, axir ular jamoa sardori sifatida faqat birinchilik uchun harakat qilishyapti-ku. Lekin eng muhimi kuchlilarni saralash emas, balki kurashuvchanlikni, chaqqonlikni va zavqli onlarni boyitishdir. Oldinda hali sportchi oilalar uchun qiziqarli sinovlar yetarli. Onalarimiz ayniqsa hayajonda ekanliklarini mana isbotlab turibdilar. Ehtiyot bo'lish kerak, juda ehtiyot bo'ling. Estafetamiz esa yakun yetib bormoqda. Qani ko'ramiz, ularning epchilliklari ballarda qanday ifodalandi ekan. Mana keyingi shartimiz ham nihoyasiga yetdi. Baholani hakamlar hay'atidan eshitamiz endi. По третьему туру итоги. Первое место Бахт Махалла. Второе место Туркестон Махалла. Третье место Алмаз Махалла. И четвёртое Файзабад Махалла. Sizni xalqalaringiz jamoa vakillarini haqiqatdan ham jo'shqin qilib kayfiyatlarini ko'tardi va endigi qaysi anjom bilan hozir bahs bajaramiz. Mana oxirgi shartimiz Arqonda yuguriladi. Arqonni olib borib qo'yiladi, qaytib kelib, keyingisi borib Arqonda sakramachoqda sakrab qaytib kelish kerak bo'ladi shartimiz. Buni hozir o'zingiz aniq ko'rsatib berasiz. Marhamat. Bu shartda ham ishtirokchilarimizga qani olg'a qadam tashlang deb qolamiz. Shart boshlanishidanoq jamoa sardorlari tashabbusni qo'llariga olgan holda jamoalar uchun vaqtni tejab qolish maqsadida tezlikni yuqori oldilar. Dadalarining bunday tezlanish bilan boshlaganlarini ko'rib, jamoa a'zolari ishonch bilan harakat qilmoqdalar. Bahsimizda ishtirok etayotgan yoshi kichkina ishtirokchilar borligini ham unutmaylik. Shunday bo'lsa-da, ular arqon bilan harakatlanib, hech kimdan qolishmaslikka har holda harakat qilmoqdalar. Mana bu o'z jamoasi oldinda borayotganligini sezib tursa-da, biroz hayajon damma jamoa a'zosi arqon bilan boshqaruvni yo'qota yozdi. Nima bo'lgan taqdirda ham hech qaysi bir ishtirokchi aslo bo'sh kelmayapti. Ayniqsa ularning qizaloqlari mas'uliyatni to'liq his qilgan holda harakatlanganda ham xatolikka yo'l qo'ymaslikka urinib bormoqdalar. Ammo vaqt kutib turmaydi-da. Arqonlar oyoqlar orasida chalkashib-chalkashib ketsa-da, chaqqonroq bo'lish kerak. Chaqqonroq. Mana aynan chaqqonlik va yuqori diqqatni talab etadigan so'nggi shartimiz ham nihoyasiga yetdi. Shart bo'yicha ballar e'lon qilinadi. Итоги по четвертому туру прыгалка. Беренчи урын Бахт Махалла. Икинчи урын Туркестон Махалла. Учинчи урын Алмаз Махалла. И туртинчи урын Файзабад Махалла.
Mana bugün Yangiyo'l şehrimizde otam, onam ve men sportçu aile müsabakasını yakuni baholarını e'lon qilaman. Birinci o'rin Baxt mahallasi egalladi. İkinci o'rinni Olmos mahallasi egalladi. Üçüncü o'rinni Fayzobod mahallasi egalladi. Va yana üçüncü o'rinni Turkiston mahallasi egalladi. Rustam aka e'tibor qaratgan bo'lsangiz, yakunda jamoalar bahslarga kirishda ancha faol bo'lib bahslashib, bir-birlari bilan munozaralarga kirib ketishdi. Albatta shunaqa bo'ldi, chunki shartlarimiz o'ziga yarasha qiziqarli hamda mas'uliyat talab qilinadigan shartlar bo'lganligi uchun astoydir kirishib ketishdi. Eng muhimi bilasizmi? Eng muhimi ular har bir harakatga, har bir shartga befarq bo'lmasdan chin yurakdan g'oliblik uchun birdamlik bilan kurashdi. Shunday. Endi bu natijalarni mukofoti ham bor-ku, to'g'rimi? Taqdirlash bo'ladi mana. Hakamlar hay'atlari, keyin hokimiyatdan kelgan mehmonlarimiz hozir olib kelishgan sovg'alarni tarqatishadi. Marhamat, o'ylaymizki, bugungi ko'rsatuvimizdan jamoalarimiz zavqli va hayajonli onlarni o'z xotiralariga muhrlagan bo'lsalar va yana esdalik sovg'alarini ham hozir hakamlarimizdan qabul qilib oladilar. Marhamat. Avvalambor ushbu sport dasturi qatnashchilari sizlarni bugungi sport bilan sport tadbiri bilan avvalambor tabriklayman. Men bugungi o'tkazilgan otam, onam va men sportchilar oilasi ko'rik tanlovida 3-chi o'rin bilan Turkiston mahallasidan Abduhakimovlar oilasi. Mana. Tabriklayman. 3-chi o'rin bilan yana Fayzobod mahallasidan Abdullayevlar oilasi. Mana. Keyingi o'rin bilan, ya'ni 2-chi o'rin bilan Olmos mahalla fuqarolar yig'indan Namozovlar oilasi. Navbatdagi birinchi o'rin bilan Baxt mahalla fuqarolar yig'inidan Haydarovlar oilasi. Yana bir nominatsiya bo'yicha eng faol oila Oila ishtiroki bo'yicha Fayzobod mahalla fuqarolar yig'inidan Abdullayevlar. Birinchi o'rinni olganingiz bilan tabriklayman. Rahmat. Qaysi sport turiga o'zingiz qiziqasiz? Men gimnastikaga qiziqaman. Shug'ullanib turasizmi? Ha. Men musobaqalarda qatnashib, hamma musobaqalarimda birinchi o'rinni egallaganman. Omad tilayman va bugungi ishtirokingizdan juda ham xursandsiz, to'g'rimi? Ha, men bu ishtirokimdan juda ham xursandman. Biz birgalikda tez yugurib, tez harakat qilib, birinchi o'rinni egalladik. Hamma sport bilan shug'ullanish kerak.